Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan Garaj 21. Bugungi sonimizda biz hammasi birda sonini 3-qismini olamiz. 3-qismida где-то bir 8 8 ga 1 deb nomlasak ham bo'ladi. 8 ta или 9 ta mashinani birdaniga to'liq tez-tez обзор qilib, narxlarini aytib o'tib ketganmiz. Kimgadir yoqadigan bo'lsa, shu bizni qo'llab-quvvatlash uchun like, подписка ni bosib qo'ying. Kimgadir yoqadigan bo'lsa, kommentariyaga yozinglar, shunaqa videoni ko'proq chiqaramiz. Hammasi birda 2. Xo'p, Cobalt. Cobalt 2020 yil. 2020-yil, metani bor. Bor, bor, bitta крыло ga пятно si. Ha, крыло ga пятно si bor. Naqdga 122 millionga beriladi. Narxga 122 millionga so'mga shuni beriladi. Xo'p, keyingisi 2023-yil. 2023. Avtomobil Gentra. Avto Gentra, adashmasam, propan bor, ha? Propan, da. Ha, propani bor. Пробег i 32 ming atrofida bo'ldi. 32 ming пробег, Hamma oxiriga full chiqadi. Full, короче, komplekt shuni olib haydashingiz kerak. 178 million so'mga 178, 170 ga beriladi. Ha, kreditga beriladi bemalol. Xo'p, keyingisi Nexia 3. Nexia 3 2020 metrlargacha bor. Краска Краска lar toza. Краска lar toza. Metallargacha bor, ballonlar. Metallargacha ballon, to'rtta ballon yangi qilingan, 125 millionga shuni berib olishlaringiz mumkin. 20 avto. 2020 avtomat. Xo'p, Cobalt. Cobaltimiz 2021. Cobalt 2021. Mexanika, Mexanikalar bor. Pozitsiyasi. Yevro pozitsiyasi, metallarigacha bor. Qo'lini Вообще og'riq qilingan. Hammani orcha чётко удар, yevro variant bo'lgan shu удар. Olib shuni ham minishingiz kerak. Naqdga bir xil qilamiz, aka. Ikkalasi bir xil. Ha, foiz qo'shilmaydi, kredit 5 million so'mga beriladi. Ha, 135 million so'mga shu berib yuboriladi. Bemalol olib haydashingiz mumkin. Xo'p, keyingi esa Cobalt. Cobaltimiz ham bor, aka, скидка da. Скидка narxlariga Краска larga javob beramiz. Краска larga javob beradilar bemalol. Qo'likchi bor. Qo'lik chexol hamma xarajat qilingan. 135 million so'mga kichkina beraveradilar naqdga. Sal joyida sana berib yuboradi. Ballonlar hammasi чётко. Parcha ballonlar Bu buni 23 propanli mashinamiz, metan. 23 metalligi. Ichkaridan nazorat qilingan. Mejiga, pejiga hamma narsasi bor. Чётко sasini mexilcham shuni bergilik, kredit narxiga 180 million so'mga shuni berib yuboradi. 2020 avtomatimiz. 2020 avtomat. Bitta qayerda краска? Passajir eshik. Ha, passajir eshikda краска si bor ekan. Qolgan hamma narsasi yaxshi turib, propalar bor. Hamma xarajat qilingan mejgar. Полный xarajat qilingan, 100 mejigarlargacha bor. Narxini Naqdga 130 ga beriladi. Naqd pulga 130 million so'mga shuni sanab olib ketishlari mumkin. Bu 2020-yil avtomat Nexia 3imiz. 2020-yil avtomat Nexia 3, краска largacha toza, 80 shu удар turibdi. Narxi metanda yuradi. Narxi Naqdi bir avtokreditga naqdga bir xil 120 million. 120 million avtokreditga ham olishingiz mumkin, narxga shuni sanab olib ketaverasiz. Xo'p, keyingisi 2022 2022-yilgi avtomat avtomat Gentra. Metanda bor. Пятно si bor. Shopir eshikda пятно si bor. Narxi 160 million so'm. 160 million, 160 million so'm naqd kredit. Shunda Bo'ladi.